Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Kavrak biznes kanalimiz doimiy kuzatib boruvchilar. Mana ko'rib turganlaring Kavrak ko'chatlari. Biz Kavrak ko'chatlarini sotishda 1 oy bo'ldi, boshlab yuborganmiz. Ba'zi bir sabablarga ko'ra har kuni video qo'ya olmayapmiz. Nima uchun? Boshqa viloyatlarda ko'p bo'lib qolyapmiz. Dastavka xizmatlarini bajaryapmiz. O'shaning uchun har kuni, har doim video qo'ya olmayapmiz. Bizda hozir Kavrak ko'chatlari bor, sotilyapti. Agar kimga kerak bo'lsa, 94 kodi bilan 522 1881 telefon nomerlariga telefon qilasizlar. Kavrak ko'chatlar hammasi mana chiroyli, butun, sog'lom, sanab, adbor qilib, hammasini korobkalarga yozib joylayapmiz. Mana 1800 ta sanalgan, mana 2000 ta sanalgan. Bularning hammasini egalariga xudo xolasa berib boshlaymiz. Men nima haqida hozir gapirmoqchiman? Mana Kavrak ko'chatlarni hozir juda ko'pchilik klientlar tushunmagan savoli, ko'chatning ichida mayda ko'chat aralashgani uchun nimaga hammasi bir xil emas degan savolni beryapti. Uni bir xil qilib razmer qilish iloji yo'q. Chunki buni stanok yasamaydi yoki bir qolipdan chiqmaydi. Bu o'sha Alloh taoloning bergan bir bizga rizqi, urug' ekilgandan keyin u qanday chiqishi u faqat Xudoga ayon. Endi 3 yillik deyapmiz, 2 yillik deyapmiz. Misol uchun 3 yillikni ichida mana bunaqasi ham bo'ladi, ruchkada ham bo'ladi. Misol uchun mana bunaqa 40 santimetrligi ham bo'ladi. Bundan kattaroq, maydarog'i ham bo'ladi. Ba'zi bir klientlarimiz ichiga shu mayda aralashtirdingizmi yoki ichida shunaqa mayda bo'ladimi deb tushunmasdan savol berishyapti. Buni biz mayda aralashtirmaymiz. Ko'rib turganlaring hammasi 3 yillik. 3 yillikni 3 yillik deymiz, 2 yillikni mana bu ko'chatlar misol uchun 2 yillik mayda ko'chatlar, mana bu ko'chatlar 1 yillik ko'chatlar mana. Mana bular 1 yillik ko'chatlar mana. 1 yillik ko'chatlarning razmeri mana. Endi buni biz standartni qilib bera olmaymiz. Agar hammasi bir tekis bo'lsin, standartni qilib bering deydigan bo'lsangiz, bizga qimmat aylanib ketadi. Sababi qimmat aylanishining sababi biz ichidan maydasini olib, misol uchun 500 so'm, 800 so'm sotadigan bo'lsak, kattasini keyin qimmat sotishimizga to'g'ri keladi. O'shani hisobidan o'shani stabil o'rta narxini, o'rta bahosini chiqarib sotyapmiz biz hozirda shu kecha kunduzda. O'shaning uchun agar kim Kavrak ko'chatni shu ustida xuddi shunday mana sanalgan holida, Kavrak ko'chat qanday korobkaga solinmagan holida ko'rib olmoqchi bo'lsa, bemalol kelib ko'rib olishlaring mumkin. Endi mana bunaqa katta ko'chatlar bizga juda ham qiyin masala. Mana shunday qilib bir xil razmer qilib standart qilib berish bizga juda ham qiyin bo'lgani uchun quyug'i suyuq qilib sotuvga chiqaramiz. Iltimos klientlar, faqat to'g'ri tushuninglar. Bu yana aytaman, bu qolipdan yoki bir sexdan, zavoddan ishlab chiqariladigan narsa emas. Urug' yerga ekilib, undirilgandan keyin yer Alloh taoloning bergani, u qanday chiqsa shunday kavlab beramiz. Mana. Endi 3 yillikda ham ichida misol uchun mana 40 santimetrligi ham bor, 30 santimetrligi ham bor, ruchkada ham bo'ladi. Faqat shu narsani iltimos qilib so'rayman, sizlardan to'g'ri tushuninglar. Kimga Kavrak ko'chat kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Kavrak ko'chatlarimiz bor. Mana sanalyapti, adbor bo'lyapti. Adbor bo'layotgani qanday sanaladi, qanday adbor bo'ladi? O'sha poliyadan kelgandan keyin ham ba'zi biri misol uchun chirigani bo'ladi, ko'karmaydigani bo'ladi. Mana ko'karmaydigan, chiriydigan narsalarini mana olib tashlaganmiz mana. Misol uchun mana bu ko'chatlar chirigan, mana. Shu chiriganini, achiganini olib tashlayapmiz, birak. Chunki buni klientga sotib bo'lmaydi mana. Kimga ko'chat kerak bo'lsa murojaat qilasizlar, ko'chatlarimiz bor sotuvda.